Qudrat mas'uliyatsiz bo'lib ketdi. Mol bozorlarga o'z vaqtida kelmaydi, kechikib keladi degan fikrga bormaysizlar. Sababi har doimgiday mashina uchramay qoladi. Soat 6 ga bir 10 minutlar qolgan atrofida men yo'lga chiqqan odamman. Mashin ko'payib ketdi yurt xalqimizda-da, lekin ko'chada ham odamlar ko'p turib qoladigan holatlar bo'layotir. 100 ga yaqin mashina o'tadi, hech to'xtab olib o'tmaydi, to'g'risi. Shuning uchun ilashtirmaysizlar. Qudrat mas'uliyatsiz bo'lib ketdi, o'z vaqtida kelmaydi degan gaplarni aytishdan oldin salgina shu gaplarimni bir bilib qo'ying, eshitib qo'ying degan maqsadda aytyotirman. Xo'sh. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Sog'misiz, omonmisiz? Onda bizlar boshlaymiz o'gitchalardan. Qisqasi, soat millari 7:30 bo'ldi. Shuning uchun elashtirmaysizlar, albatta, uzrli holda. O'zimizda mashin bo'lmagandan keyin ana shunday vaziyatlar dim ko'p bo'lib turadi. Unda boshlayveramiz yaxshi o'gitchalardan. Assalomu alaykum. Necha so'mdan ekan yaxshili? Buni 9 aytaman. Buni 7,5 aytaman. Bergi 7,5, arg'i 9. Buni 9 aytaman. So'raganlar qancha chiqdi? Buni 78 ga so'rab turibdi, 6 ga so'rab turibdi. 16 ga boshlab beraman. 7 million 800 ga, 6 millionga deydi. Yaxshi, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Qo'ldan tushib berdi. Sening yo'q. Necha so'm ekan yaxshili? 9 million. Yaxshi, savdonizni bersin. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan yaxshili? Necha so'm ekan? 10. So'rag'lar qancha bo'lib chiqdi? 8,5. 8 million 500 ga. Albatta, qizimiz. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan? 10 aytdim. 10 million aytilyapti ekan mana. Qanchaga chiqdi so'rag'anlar? 8,5 millionga chiqibdi. Yaxshi, sovg'alarni bersin akamizga. Xo'sh. Necha so'm ekan yaxshilar? Assalomu alaykum. 15 13 bergisi. Balandroqdan ham ko'rsataman. Xo'sh, mollarimiz ko'p, yetarlicha bugun. Assalomu alaykum. Yetarlicha bugun mollarimiz. Yetar yaxshilar. 15 million aytilyapti ekan bergisi. Barman, assalomu alaykum. Xo'sh. Necha so'm ekan yaxshili? Assalomu alaykum. Qila. Ha? 13? 13 million ekan ana. Xo'sh. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan bu? Uchovi ham. Necha so'mdan so'radi? Shu eng yaxshi so'ragani necha chiqdi? 12 dan. 12 milliondan so'rab turibdi. Xo'sh, bu yoqdagilar. Endi asta-asta sal yuqoriroqlarni o'tib boraveramiz. Necha so'm ekan? 15 deb turibman. Assalomu alaykum. Necha so'mga so'radi? 12 so'radi. 12 millionga chiqibdi bozor. Xo'sh. Necha so'm aka? Assalomu alaykum. 13 million. So'rag'anlar qancha chiqdi? 11 milliongacha chiqibdi bozor. Savdosini bersin akamizni. Bozor 97. Assalomu alaykum. Zo'r ekan bular. Assalomu alaykum Ashulli. Necha so'm ekan? 12. 12 million aytilyapti ekan. Yaxshi. Xo'sh, bu ham ajoyib ekan. Yana 1 yashar atrofindagi yosh ho'kizlardan deb so'rab turgan aka ukalarimiz uchun. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan narxi? 13 million. So'raganlar qancha chiqdi? 9 10. 9 10 million atrofida. Yaxshi, savdolaringizni bersin. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan? 13. Necha so'mga so'radi bozor? Ha? Bilmam deydi. Yarim yetmagan o'xshaydi. Yaxshi. Davom etamiz. Necha so'm ekan? Ha, bo'ldi. So'raganlar qancha chiqdi? 11,5 so'radi. 13 million aytilyapti ekan, 11 million 500 gacha chiqibdi bozor. Yaxshi, savdolaringizni bersin. Xo'sh. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan narxi? 14 million. Qanchaga chiqdi bozor? 12 millionga chiqibdi bozor. Buyog'i endi xudo xohlasa 1 metr atrofida boshlandi ho'kizlar. Nechaga so'radingiz? 11 millionga. Necha so'm aytilyapti? 14? 14 million aytilyapti. 11 ga so'rabdi ana akamiz. Xo'sh. Bu güzel, yaxshilar. Pazarlarda odamlarimiz ko'p. Narxi necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 14 so'm. 14 million ekan. Xudolarni bersin. Narxlar arzonlabpa, qimmatlabpa, o'zingiz ham ozgina. Bu toy necha so'm ekan? O'zingiz ham kommentariyada yozib ketasizlar. Necha so'm ekan bu? Sotildimi, olindimi? Sataman 12 million. 12 million. Oyog'i o'raldi. Gachi 2 million deydi. Nomer ayting, nomer qiziqqanlarga. 99 dan 384 40 20. Ana aloqa chiqaverasizlar kimga toy kerak bo'lsa. Xo'sh. Necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 15 million. So'raganlar qancha chiqdi? Ha? Ya. Xo'sh. Bo'ylari 1 metr atrofida. Necha so'm ekan narxi? 15 so'm. 15 million. So'raganlar qancha chiqdi? Ha? 14 milliongacha chiqqan. Xo'sh, bu yog'indagi mana. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan? 25. 15 million. So'raganlar qancha chiqdi endi? 13 milliongacha chiqibdi. Bo'ylari 1 metr plus desak ham bo'ladi. Yaxshi, savdolaringizni bersin. Ber. Necha so'mga so'rayapsiz? Assalomu alaykum. 13 millionga so'ralibdi ana bu bizimiz. O'zi qancha aytyaptir ekan? 18 million aytilyaptir ekan. Necha so'm ekan ashulli? Assalomu alaykum. 18 million. So'raganlar qancha chiqdi? 16 millionga yaqinlab so'ralgan. Yaxshi, savdolaringizni bersin. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan? 16 million aka. Shu bag'aman degan odamlar ko'pchilik so'raydi bag'atuğun yoshroq o'gizlardan deb. Mana shunday narxda. So'raganlar qancha chiqdi? 14,5? 14 million 500 gacha chiqqan. Apar больница. Hava, молодец, shunday. Xo'sh. Bo'ylari 1.10 atrofida. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan? 17, 17. 17 million aytilyapti. So'raganlar qancha chiqdi? 15 millionga. 15 dan sal tama ko'pmi, kammi? Salgina. Bo'ldi. Bo'ldi. Ha, savdongizga baraka bersin. Yaqindagi navbatdagi choramiz. Foydalanamiz. Necha so'm ekan ashula? Assalomu alaykum. 13 million. So'ragani qancha bo'ldi? So'rab turibdi. 12 ga. Bersin. Bo'ylari 1.10 atrofida. Necha so'm ekan ashula? 19 dan ikkovi? Ikkovi 19 dan. Bo'ylari shu 1.10 atrofida ikkovining ham. Necha so'mdan so'radi? Eng yaxshi so'ragani qancha? Ha? 17? 17. Savdongizni bersin. Berguncha so'm ekan? 17 million aytilyapti ekan. Assalomu alaykum. Bo'ylari 1.10 kilos. Hop, yetibdi. Xo'sh. Necha so'm ekan ashula? 17 so'm. 17? Necha so'mga chiqdi bozor? 14. 14 millionga chiqqan ekan ana. Yaxshi savdongizni bersin. Savdo qilyapti. Necha so'mga so'radingiz ashula? Assalomu alaykum. Ha? Boshqa so'radi. Ha. Assalomu alaykumlar. Necha so'm o'zi bu? 20 so'm. 20 so'm. Necha so'mga so'radi bozor? 16 million 500 ga chiqqan bozor. Xo'sh. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir boramiz. Necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 18 million. 18 million. Necha so'mga so'raldi? 15 yarim. 15 million 500 gacha chiqqan bozor. Tunangi gap-ku. Bo'ldi. Yaxshi savdongizni bersin. Ketdi bunda. Bo'ylari 1.20 atrofida. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan? 22 million. 18 yarimga chiqdi. 18 million 500 ga so'rab turibdi ekan. Bersin. Necha so'mga oldik dedingiz? 18. 18 millionga olinibdi. Necha million aytilib turibdi? 20 aytib turgan ekan. 20 aytilib turgan ekan. Oldik demiş. 8 ga oldi. Canimiz qalay? Mana xayrni ko'rib, barakasini ko'rib olaverasizlar, xudo xolasa. Xo'sh. Assalomu alaykum. Bozor 97 YouTube, Instagram ko'rasiz. Ava. Bo'ylari 1.40 atrofida. Xo'sh. Narxi qancha ekan buning yashilli? 25 million. Necha so'mga chiqdi bozor? 19 millionga so'rab turibdi deydi. Menimcha normalni insof bilan aytilgan narxda deb bildim. Bo'ylari ham baland, zo'r. Ajoyib. Xo'sh, bo'ylari 1.20 atrofida. Necha so'm ekan narxi? 23 million. Necha so'mga so'radi? 20 dan o'tyaptir. 20 dan o'tyaptir ekan. Yaxshi savdongizni bersin. Bular bo'ylari baland, iri mollardan. Bo'ylari shu 1.40 plus. Necha so'm ekan narxi? Assalomu alaykum. 30 million aytilyapti. Necha so'mga chiqdi bozor? 26 millionga chiqibdi bozor. Mana birovlar mintinqirab ol, qudrat pastroqdan deydi edi yana aka. Yaxshi savdongizni bersin. Mana o'gizlarimiz baylanib turibdi. Mo'yni chiqib ketgan. Sportivniy ekan. To'g'lanib turadi. Assalomu alaykum. Kimdan ekan bular? Sizdanmi? Xo'sh, unda tanishib o'tamiz. Hozir mashinada o'tirib yuboring. Orqa tomonlaridan ko'ramiz. Bo'ylari 1.30 atrofida, 1.20 dan baland qisqasi. Xo'sh. O'lchandimi? Necha chiqdi? 464 kilo chiqibdi bu besi. Necha so'm aytilyapti? 32 million aytilyapti. Necha so'mga sotildi bu? 28 millionga sotilibdi bu o'gizimiz. Baraka bo'pti. Ajoyib. Xo'sh, belgilari 1.20 atrofida, ikoni kam. Belgilar necha so'mni? Bu 23, anavi 22. 23, 22. Qarang bu shappat ketdimi, tarazimi? Pat paket. Ha, yaxshi. Necha so'mga chiqdi bularni? 18 million 500. 19 yarim. So'ragan ha? Bo'ldi. Xo'sh, savdomizni bersin. Ber, eşeğe kesip ver. Ber. Ikkovini so'rab turibsizmi, yashilli? Ova. Nechaga so'rayapsiz? 32 million 500 ga. Siz qancha aytyapsiz, yashilli? 33 ni ber deb turibdi. O'zi qancha aytyaptir edingiz? Ikkovini. 18'dan aytdi. Ha, 36 millionga aytilgan. Yomon emas. Bo'ylari ham 1.20 atrofida, 1.10 plus qisqasi. Iri, yaxshi ekan, zo'r boqilgan. Savdolarda ozgina tushiramiz. Mana shunday. Savdolarimizni bersin. Sizlar navbatdagi mollar bilan tanishamiz mana. Assalomu alaykum. Kimdan ekan bu? Necha so'm narxi? 25. 25 million. So'rayapsizmi, yashilli? Ova. Qancha so'radingiz? 21,5 millionga so'ragan. 21 million 500 deydi. Belgilar ham sizdan bu. Yo'q, boshqa. Yelari boshqa ekan. Xo'sh. Shu bilan почти. Yaqinda bir ikki o'giz qoldi, shularni olamiz. Shu bilan tamom. Xo'sh, so'ralyaptirmagan bu? Assalomu alaykum. Aa, so'rayapmiz. Bizdan tushirma axir. Bo'ldi, tushiramiz. Qassobxona uchun qilamiz. Necha so'm aytilyaptir o'zi? 54 millionga qo'ydim. Qaysilardi? Mana ikkovining 54 millionga ikkovini. Berasanmi? Hech nimasi yo'q-ku kameraning. Hammamiz ham erkak odam. Qayni ko'ring. Ha, 54 millionga ikkovini shunda 29 yog'i 27 dan bo'laman. 27 milliondan tushyapti har qaysi hozir. Chapaga yopishib ketding ha? O'zincha so'm aytilyapti, shulardan aytavering. 30dan aytilib turibdi. Har qaysi 30 milliondan aytilyapti ekan. Mana. Zo'r. Xo'sh, shu bilan bu videomizni yakunlaymiz. Sovunsellar, yoshqachanlar, boshqachanlar barisini olib o'tamiz endigi videoda, xudo xolasa. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Videolarimiz foydali bo'lgan bo'lsa, bir-birdan like bosishni esdan chiqarmang.